Assalomu alaykum. Kunning muhim va dolzarb xabarlari bilan Qalapir News efirda. Mike Tyson britaniyalik bokschiga qarshi revansh jangini o'tkazadi. Amerikalik bokschi Mike Tyson britaniyalik Lennox Lewis bilan revansh jangini o'tkazadi. Men Lennox Lewis bilan jang qilaman sentyabr oyida degan Tyson. Sportchilar 2002-yilda to'qnash kelgan. Jangning 8-raundida britaniyalik texnik nokaut bilan g'alaba qozongan. Tyson o'zining professional karyerasida 58 ta jang o'tkazgan. Ularning 50-tasida g'alabaga erishgan, 44-tasi nokaut bilan va 2 bor mag'lubiyat alamini totib ko'rgan. Lewis esa 44 ta jang o'tkazib, 41 ta g'alabani qo'lga kiritgan. So'nggi bor u ringga 2003-yilda Ukrainalik Vitaliy Klichkoga qarshi chiqqan. Jangda g'oliblik Lewisga topshirilgan. Namanganlik ayol xiyonat qiladigan erini qo'rqitish uchun bosqinchi yolladi. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida 53 yoshli ayol turmush o'rtog'ini xiyonat qilayotganlikda gumon qilib, bosqinchi yolladi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, joriy yilning 26 aprel kuni soat 1:00 To'raqo'rg'on tumani Baxt mahallasida yashovchi 58 yoshli A.O. ning yashash hovlisiga noma'lum shaxslar yuzlariga qora rangli niqob kiygan holda kirib, A.O. ismli shaxsning uxlab yotganidan foydalanib, unga tayoq bilan hujum qiladi. Uni urayotgan vaqtlarda bosqinchilarga faol qarshilik ko'rsatadi. Bosqinchilar unga tegishli Honor Note 7 rusumli telefon apparatini olib, hodisa joyidan yashirinadi. Mazkur holat yuzasidan To'raqo'rg'on tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 3-qismi V bandi, ya'ni bosqinchilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilgan tergov tezkor harakatlar davomida ushbu jinoyatni AO ismli shaxsning turmush o'rtog'i 53 yoshli ayolning buyurtmasiga asosan jiyani 22 yoshli tanishi bilan sodir qilgani, A.M. ismli shaxs turmush o'rtog'i ayollar bilan ishqiy munosabatga kirishib, unga xiyonat qilayotgani sababli qo'rqitib qo'yish maqsadida buyurtma bergani aniqlanib, M.N.dan Honor Note 7 rusumli telefon apparati ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. COVID-19 shifoxonada davolanayotganlar soni 3000 ga yaqinlashdi. Kecha 28 aprel kuni 400 nafarga yaqin koronavirus bilan kasallanish holati qayd etildi. 1 nafar bemor vafot etdi. Bu haqda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Joriy yilning 28 aprel holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 398 kishiga ortib, 90406 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlarining 5 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida, 5 nafari Andijon viloyatida, 4 nafari Buxoro viloyatida, 7 nafari Jizzax viloyatida, 5 nafari Qashqadaryo viloyatida, 1 nafari Navoiy viloyatida, 5 nafari Namangan viloyatida, 72 nafari Samarqand viloyatida, 5 nafari Sirdaryo viloyatida, 2 nafari Surxondaryo viloyatida, 4 nafari Farg'ona viloyatida, 3 nafari Xorazm viloyatida, 73 nafari Toshkent viloyatida, 207 nafari Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Kecha kun davomida Qoraqalpog'iston Respublikasida 9 nafar, Buxoro viloyatida 6 nafar, Jizzax viloyatida 6 nafar, Qashqadaryo viloyatida 5 nafar, Namangan viloyatida 11 nafar, Samarqand viloyatida 76 nafar, Toshkent viloyatida 39 nafar, Toshkent shahrida 173 nafar bemor tuzalib, kasallikdan sog'ayganlar soni 86774 nafarga yetdi. Sog'ayish ko'rsatkichi 96% tashkil qilmoqda. Shuningdek, bir nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 647 nafarni tashkil qildi. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida 2985 nafar bemor davolanmoqda. Og'ir va o'ta og'ir ahvoldagi bemorlar to'g'risida ma'lumotlar berilmagan. Yaqin daqiqalar ichida Qalampir News siz bilan bo'ldi. Qalampir o'z YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.